Yuqoridan qarab Palodagi vayronagarchilik miqyosi qutqaruvchilar zimmasida qanchalar og'ir vazifa turganini tasavvur qilish mumkin. 48 mingdan ortiq kishi uyiga qayta olmaydi, chunki ko'p uylar vayronaga aylangan. Mana bu qatnov yo'li bo'lgan. Mahalliy yashovchilarga ko'ra, tuproq bir necha metrga ko'tarilgan, uylarni yer yutgan va o'rnida yirik yoriqlar qolgan. Qanday qilib bo'lsa tuproq ko'tarilib uylarni bosib qoldi. Men o'ladigan vaqt keldi deb o'yladim. Vaqt kelgan ekan, nima qilish mumkin deb o'yladim va faqat duo qildim. Yirik to'lqinlar sohilga kelib urularkan, Neutral 2 yosh bolasini ko'tarib qochgan. Biz jonimizni saqlash uchun qochdik. To'lqinlar bizni quvib kelardi. Xuddi qo'rqinchli tushga o'xshaydi bu. Yordam qachon keladi? Hukumat qachon bizga e'tibor qaratadi? Ular yordamga chaqiruvchi yo'llarni topishmoqda. Suhbatdoshimning oilasi devorga mana bularni yozgan. Palo uchun duo qiling. Uyimizni sog'indik va yordamga muhtojmiz, deyiladi bu yerda. Bu o'tgan qaytganning e'tiborini tortish uchun. Shaharchada 4-chi kundirki barq va toza ichimlik suvi yo'q. Odamlar chorasiz qolishmoqda. Shaharda qariyb yoqilg'i qolmagan. Odamlar soatlab navbatda turishibdi. Chorasiz insonlar omon qolish uchun vayronalar ostidan imkon qadar yaroqli bir narsa topishga urinishadi. O'g'irlik juda ko'p yuz bergan. This was a building. Bu yerda do'konlar va binolar bo'lgan. Odamlar kelib uskunalar olib ketishmoqda. Bu yerda jasadlar ham yotibdi. Badbo'y hid havoni tutgan. Tepaliklarda minglab jasadlar uchun ommaviy qabrlar kovlangan. Vaziyat abgorlasharkan, odamlar jon jahdlari bilan chiqib ketishga urinishmoqda. Paluning vayron bo'lgan aeroportiga olomon oqib kelmoqda.